Sizni auditoriyangiz orasida yoshlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Albatta biz sizni oldingizga kelishdan oldin statistikani o'rgandik kuzatuvchilaringiz orasida. Mana shu sizni blogingiz ular uchun bir motivatsiya vazifasini ham o'taydi desak mubolag'a bo'lmaydi-da, chunki sizni ko'pchilik mana o'zini o'zi kashf qilgan ayol sifatida biladi. Aytingchi, mana shu MyShop'ning bugungi barchaga mashhur holatiga kelgungacha bo'lgan jarayoni qanday etaplardan iborat bo'lgan? Endi qiyin paytlarni ancha ko'p eslamayman. Hammasi pastlikqa tushib ketsa odam, botqoqlikka tushib ketsa, chiqolmayman deb o'ylaydi ko'pchilik. Lekin chiqish yo'li bor. Chiqish yo'li bor. Men hozir mana shu savolingizga bitta men narsani aytaman. Endi bu aqida deymizmi, buni bir yo bir hikmat deymizmi, buni ko'pchilik eshitgan bo'lishi mumkin. Bir qishloqda quduq bor ekan. Bu quduqqa eshik tushib ketibdi. Eshik tushib ketibdi-da, qarasa, o'sha yerda qolib ketsa, buni o'lim kutibdi va u o'zini ovoz bilan yig'ishni boshlabdi. Va qishloq aholisi buni eshitib, quduq oldiga to'planib, eshakni qutqarishni boshlayotgan ekan. Bir shu oqsoqol deymizmi yoki mahallani aqllisi deymizmi qishloqni chiqib o'zining fikrini bildiribdi. Ey birodarlar, to'xtanglar. Nimaga biz bu eshakni qutqarmoqmiz? Balkim buni o'rniga bizani birorta farzandimiz yoki nevaramiz cho'kib o'lishi yoki quduqqa tushib ketib bir nobud bo'lishi mumkin edi-ku. Debdi-da. Keyin hamma qishloq atrofidagilar bu gapni eshitib, ha, to'g'ri shunaqa bo'lishi mumkin edi. Unda nima qilamiz? Deyilsa, bu hammasi yaxshilik kalomati, buni ko'rmaymiz deyishdi. Keyin eshik o'sha quduqda umid ko'zi bilan tepaga qarab turganda, qarasa uni ustidan biror tushyapti. Qarasaki u ko'rinishni boshladi. Bahonaga najot so'ragan, yordam so'ragan, atrof muhitdan, yuqoridan. Qarasaki unga tuproq tushyapti va u shunda ham chekinmayapti. Tuyoqlari bilan harakatlanib, yelkalaridan tuproqlarni qoqib, harakatlanib, hamma ustiga kelayotgan uyum-uyum tuproqni u o'zini oyoqlarini ostiga to'pladi. Qarabsizki, uyum tog' hosil bo'lib, u o'z-o'zidan yuqoriga ko'tarildi. Qiyinchilikka bir tuproq, shu ustimizga tushayotgan tuproq. Buni biz yengib o'tsak, yuqoriga chiqishimizni aniq va tayin deb bilsak, biz qiyinchiliklarni depressiya yoki stress bilan emas, uni xursandchilik, mamnuniyat bilan, uni orqasidan kelayotgan bir omadga ishonib, yoki uni orqasidan ko'rinayotgan nurga ishonib, u qiyinchiliklarni aqlimizni, ongimizni bir joyga yig'gan holatda ongli ravishda hal qilib ko'rsak bo'ladi. Ilojsiz narsani o'zi yo'q. Hamma narsani yo'li bor, hamma narsani hal qilsa bo'ladi. Faqatgina sabr kerak, matonat kerak, Xudo bilan gaplashish kerak va Xudoga tavakkal qilish kerak. Tavakkalchilikni ham katta hikmati bor. Hamma narsani karta qilib, yozib, chizib, mana bu joydan mana bu joyga borgunimcha, mana bunaqa bo'lar ekan, buncha topar ekanman, mana bu qiyinchilik esa bunaqa yengar ekanman deb hammasini biz xaritamizni, hayotimiz xaritasini to'liq yarata olmaymiz. To'g'ri biznes plan qilish kerak deymiz, strategiya tuzish kerak deymiz, lekin tavakkal joylari bo'lishi kerak. Tavakkal qilmasak, yaratganga bir nimaga erishishimiz kerak. Menda tavakkalchilik, Xudoga tavakkalchilik ko'p bo'ladi. Ishonch, sabr, matonat. Aynan bu yo'l sizning yo'lingiz. Bu mening yo'lim. To'g'ri strategiya, biznes strategiya, reja nima qilinadi-yu, nima olinadi, bular tuziladi, lekin bir-biriga ham tavakkal joylari bo'ladi. Ana o'sha joylardan vahimaga tushish kerak emas. Tez o'tib ketsa bo'ladi. Sal silkinish mumkin, sal yamalaga tushib o'tish mumkin, o'tib ketsa bo'ladi.